kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari mavzusi 11 masala nitrit kislotaning nisbiy molekulyar massasini hisoblang demak nisbatan osonroq bo'lgan masala hammaga imtihonda mana shunaqa masalalar tushsin Xo'p. Juda ham oson bo'lgani bilan ham kislotalarni formulasini bilish talab qiladi ushbu masala Xo'p. nitrit kislotaning formulasi it bilan tugaydigan it qo'shimchasi bilan tugaydigan kislotalar eng yuqori valentlikda bo'lmaydi ya'ni yuqoridan bitta past valentlikda bo'ladi it bilan tugaydigan kislotalar hop agar kislota ikki yoki okay, uchta xil valentlikda kislota hosil qilsa element masalan o'rtachasi it bo'ladi yoki okay, ikkita hosil qilsa eng pasti it ko'rinishida eng yuqorisi esa at ko'rinishda bo'ladi ho'p hmm, bu yerda aytyapti endi bizlarga nitrit kislota deb aytyapti demak bu azot elementi azot bilamizki 5 valentli bo'lganda ya'ni +5 oksidlanish darajasi valentligi 5 bo'lmaydi 4 bo'ladi lekin oksidlanish darajasi eng yuqori +5 besh bo'lganda gi kislotasi bor va +3 uch bo'lgandagi kislotasi bor demak nisbatan pastrog'i it qo'shimchasi bilan tugashi kerak yuqorirog'i esa at qo'shimchasi bilan tugashi kerak plyus besh oksidlanish darajasiga ega bo'lgan kislotasi bu nitrat kislota HNO3, o uch oksidlanish darajasidagi esa nitrik kislota HNO2. o ikki demak bizaga so'rayaptiki, nitrit kislotaning nisbiy molekulyar massasini hisoblang deb mana bu kislotani bu yerda kislorod 32 plus azot 14 demak 46 bo'ladi plyus yana birni qo'shadigan bo'lsak qirq yetti bo'ladi demak a javobni olishimiz kerak qirq yetti